Assalomu alaykum. O'zbekiston Ekologik partiyasi Anasir tuman kengashi tomonidan Surxondaryo viloyatidagi Sangardak sharsharasiga sayohat uyushtirildi. Mana ko'ryapsizlar, O'zbekistonimizning noyob durdonalaridan biri Sangardak sharsharasi. Mo'jiza. Ana vatandoshlarimiz bu yerga tashrif buyurib, miriqib dam olishmoqda va tabiat mo'jizasidan ilhomlanishmoqda. Mana ko'ryapsizlar. Mana ko'ring, siz ham zavq oling. Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanidagi Sangardak sharsharasi. Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanidagi Sangardak qishlog'idamiz. Mana qurviqor tog'larni ko'rib turibsizlar. O'zbekistonimizning jonajon vatanimizning noyob durdonalari hisoblangan Sangardak tog'lari va Sangardak sharsharasi. Ko'ring va zavq oling. Mana suv toshlarning orasidan chiqib boy basti bilan pastga otilmoqda. Bundan esa vatandoshlarimiz nihoyatda zavq olishmoqda. O'zbekiston Ekologik partiyasi mana shunday O'zbekistonimizdagi noyob durdonalarni asrash uchun o'zining hissasini qo'shib kelmoqda. Albatta, bunday O'zbekistonimizdagi tabiat yodgorliklarini avaylab asrash O'zbekiston Ekologik partiyasi faollarining, qolaversa butun tabiat sevar yurtdoshlarimizning asosiy ishlari hisoblanadi. Biz bu tabiat durdonasini tasvirga olish jarayonida atrofning sayohatchilar tomonidan ifloslanish darajasini ham o'rgandik va bu bo'yicha o'zimizning tegishli mas'ullarga fikr mulohazalarimizni bildirdik. Qurbuqor Sangardak tog'lari tabiat mo'jizasi. Havo ochiq edi. Mana uzoqda agar e'tibor berib sizlarga ko'rinayotgan bo'lsa, tog'ning tepasida qorlar oqarib ko'rinmoqda. Mana pastda mashinalarni oqimini ko'rib turibsizlar. Nihoyatda sayohatchilar ko'p. Mana soy qovullab oqmoqda. Mana Sangardak sharsharasidan oqayotgan suv shkof bilan pastga intilmoqda. Mana tabiat mo'jizasi. O'zbekistonimizning eng noyob tabiat durdonalaridan, tabiat yodgorliklaridan biri desak adashmaymiz. Bu tabiat durdonalarini asrab avaylash bizning asosiy burchimiz, ham fuqarolik ham ekolog sifatidagi burchimiz deb bilaman.
Yani yurttaşlarımızın zavkoletkenini kurup durdular. Hammanın yüzü de ham hayrat, ham kuvanç, ham tabiat mucizesinden zavk oluşmakta. Bir yerde yaşlarını, onakonlarımızını, yaş yigitlerimizini, türlü yaştaki vatandaşlarımızını kurup durdumuz. Bu yerge künüge minglab O'zbekiston fuqarolari yurtimizning turli burchaklaridan tashrif buyurishib, bu tabiat durdonalaridan zavq olishmoqda. Mana qarang. Bu tovandayım şaşırı. Thank you.